Ey do'st, ancha yo'lni yurib qo'ydik biz. Yaxshi-yu yomonни ko'rib qo'ydik biz. Kelib, kelib bu dunyoda ne qilding desa, odamga odamlik qilib qo'ydik biz. Halolu poklikdan yiroqlab ba'zan his va ehtirosga to'lib botdik biz. Tumanlar, tumanlar ichida tentirab oxir iymon eshigini kelib ochdik biz. Kimdir, ey, kimdir yo'limizga g'ob bo'lmas bo'ldi. Kimdir kuyov bola, kimdir joningizgacha solmoq bo'ldi. Tavakkal, eh, tavakkal Alloh deb yurib qo'ydik biz. Tavakkal Alloh deb yurib qo'ydik biz. Yaxshilik yig'lab so'ng kulganini ko'rdik. O'sha yomonlarning javobini olganini ko'rdik. Sotqinning sharmisar bo'lganini ko'rdik. Haqning haqligini bilib qo'ydik biz.